paytgacha katta ulkanlik hisoblangan. Endi oldimizda rejalarimiz ham ko'p, nasib bo'lsa yangi yotoqxonalar, yangi binolar bo'ladi hammasi. Mana mehmonimiz mana shu yerdalar. Please. Rahmat. Happy Teachers Day. Uzbekistan and Shakrisabs is very chiroyli. Beautiful. You are beautiful. Thank you for everything. Thank you for your hospitality. Have a nice time. Bon appetit. Thank you. Tavassum, qalblaringni quvonch, dillaringni shodlik tark etmasin. Doim yaxshi tomonga qarab turinglar, hamma yaxshilikda sizlarga bayramlaring bo'lsin.